Tojikistonlik pensioner maktabni ta'mirdan chiqarish uchun bor yo'g'ini berdi. Tursunzodalik 80 yoshli Hoji Dodorbek Xalilov mahalliy bolalar yil bo'yi noqulay sharoitlarda ta'lim oladigan deraza va eshiklari yo'q xaroba maktab oldidan befarq o'tib keta olmadi. Shunda qariya maktabni ta'mirdan chiqarishga o'z hissasini qo'shishga bel bog'ladi. Pensionerning aytishicha, bu maktabdagi ta'mirlash ishlari 2 yildan beri yakun topmay kelgan. U ko'p o'ylab o'tirmay, ho'kizi, sigirini sotib, maktab uchun deraza va eshiklar sotib olish uchun yetarli mablag'ni to'pladi.